Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda kanalimiz obunachilari. Bugun mana hammomimizni bitgan holatini ko'rsatib o'tamiz. Mana hamma yog'imiz kafel bo'lgan patoloydan tashqari ko'rib turibsizlar, vichilkalar o'rnatilgan. Mana bu yerlarga tahoratxonalar qilingan, issiq suv, sovuq suv hamma sharoitlari bor. Qish kunida tashqarida tahorat olmaysizlar, ichkaridan issiq suv, sovuq suvda bemalol tahorat olsa bo'ladi mana. Xudo xolasa. Mana bu yerimiz kir mashinaning kanalizatsiyasi. Mana bu yerga kir mashinaga issiq suv, sovuq suv olinadi mana. Xo'p, bu yerimizda mana bemalol qo'lni yuvib, ertalabga turib bet qo'lni yuvib, mana issiq suv, sovuq suv napor bilan tushadi. Chiroyli holatda, mana ideal holatda. Aynaylarimiz qo'yilgan mana gulli aynaylardan, chiroyli aynaylardan qo'yilgan mana. Eshiklarimiz atrofi mana bo'rttirib chiqarilgan, iloji boricha chiroyli qilib qilishga harakat qildik, mana bo'rttirib chiqarilgan mana. Bu eşiğimiz atrofi ham xuddi shunday bo'rttirib chiqarilgan mana. Eşiklarimiz akfa eşik derazalardan mana. Videolarimiz yoqsa bitta-bittadan like bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Hop, dushovoyimizni ko'rsatib o'tamiz. Mana bu burchakka sovun, pavun qo'yganin anundaqa ilib qo'yilgan. Mana dushovoyda hozir suvlarini yaqib mana. Napor bilan tushyapti mana. İki xil tarzda tushadi. Napor sal pastroq tushadi. Endi mana bu yerimizdan ligirovka qilinadi mana. Endi boshqasiga o'tkaziladi hozir mana. Buni ham ko'rib turishlar mana tushishini. Buni tepasidan ham tushadi mana suv. Bemalol hammom deb yuvsanglar bo'ladi hozir mana. Ana tepasidan ham tushyapti. Bemalol hammomni yuvib, chiroyli qilib yuvsanglar bo'ladi mana. Napor bilan tushyapti mana ko'rib turishlar. Ana u yoqdan ham tushyapti mana napor bilan. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. U yerdan o'chiradi mana. Parelka bo'ladi, tokka ham, o'tga ham, ko'mirga ham, o'tinga ham hamma yo'q qilsanglar mana. Stollar qo'yilgan, stolga yotib olib, anaga suvni sepib, parelka qilib, mazza qilib o'tirsa bo'ladi mana. Mo'rilar chiqarilgan mana. Tokka ham desam, portichkamiz ham bo'rttirib chiqarib qo'ydi. Ana bunaqa yaltiroqlardan yopishtirib qo'ydi. Issishiga kelsa javob issishi. Zo'r isidi. 3-4 qator patologiyam devor ham utib ketibdi mana. Videolarimiz yoqsa bitta-bittadan like bosib kanalimizga obuna bo'lsanglar